mutaxassislarning ta'kidlashicha kuzda ekilib qor ostida qoldirilgan sabzavot ekinlari urug'lari erta bahorda yerdan barvaqt unib chiqib 90 to'qsonbosti usulida ekilgan oziq ovqat mahsulotlari tez rivojlanishi hisobiga erta hosil beradi bu borada qoraqalpog'istonlik fermerlar dehqon xo'jaligi va tomorqa yer egalari tomonidan noyabr dekabr oylarida 90 to'qsonbosti ekinlarini ekish ishlari olib borilmoqda mavzuni to'rtkul tumani misolida davom ettiramiz bilamizki to'qsonbosti usulida ekilgan sabzabot ekinlari urug'lari erta ko'klamda yerdan juda barvaqt unib tez rivojlanishi hisobiga erta hosil beradi takroriy ekinlardan bo'shagan dalalar obdon shudgorlanishi hisobiga to'qsonbosti ekinlar urug'i yerga o'rnashadi qolaversa urug' yetarli chuqurlikka tushsagina qishki qattiq sovuq ta'siridan omon qoladi kech kuzda sovuq va namgarchilik boshlanmasdan oldin to'qsonbosti usulida ekish uchun noyabr oyining oxiri dekabr oyining birinchi dekadasida sovuqqa chidamli sabzavot ekinlaridan sabzi piyoz osh lavlagi ko'kat sabzavotlar ekinlarining urug'lari sepiladi bu boradagi ishlarda to'rt kunlik fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari faollik ko'rsatib bog' qator oralariga to'qsonbosdi ekinlarini ekishmoqda o'zbekiston respublikasi fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi va tumandagi soha mutaxassislari ko'ne to'rtkul ovul fuqarolari yig'inida 4 gektar yer maydonida uzumchilikni rivojlantirayotgan ko'ne to'rtkullik ohunjon fermer xo'jaligi rahbari muhammadjon Jumashovning dalasida bo'ldi fermer xo'jaligi tomonidan bugungi kunda ushbu 4 gektar yer maydoniga to'qsonbosta ekinlari ekilib erta bahorda mo'l hosil olish uchun harakat qilmoqda eslatib o'tamiz to'rtku'l tumanida jami bir yuz oltmish sakkizta bog' tok fermer xo'jaliklari mavjud bo'lib bog' qator oralariga to'qsonbosta ekinlarini ekmoqda bu boradagi ishlarni yanada rivojlantirish uchun soha mutaxassislari tomonidan bir qator ishlar belgilab olinib fermer xo'jaligi egalariga maslahatlar berildi